في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. Aziz müsəlmanlar, mən bu nima çıxarışımdan məqsəd oldun bolam özük siyardı. Baklaşkəgə siysa töküb gələrdim. Hazır kateterge siyaptı, kateterdə ham toza çıxmayaptı. Hamması yerin çıxadı. Yoda qon çıxıb ketyaptı. Şundan qorxub qaldım. Yedinni bittə poçka degan bu poçkas atkas qıladigan bolsa bola bo'lmaydi degan. Betim yaptı doktorlar. Opa, kiteşip durup, nima koydurup koyuyordu. O da mi yok, Nuri. Bolam hali, doğu olası yakışı, küçü yatadı. Doğu olası ozu siyadı doğdum. Doğrular bilen. Her kıl doğrular, tabletkeler, tabi doğrular içirip, şu siyip duradı. Yoda siydi yaşı, her kıl çıksa kokup gitti ama yeriler çıksa. Ozu siyse, manaka toza siymiydi. Manaka yeriler çıkadı. Ahlatlar çıkadı, kon çıkadı yoda. Şunda kokup gitti ama ey Allah'ım. Endi kateterge toza siygende, mi nima qilmasdim. Kecha doktorga ko'rsatsak, opa bolani teshib turib, teshikdan truba o'tkazib qo'yishimiz kerak edi. O'da yo'q bolalar. Men xudo xolasa Indiyaga olib boraman, yo perisatga qildiraman, yo bo'lmasa pozvonochnik yaxshi bo'lsa, pozvonochnik to'g'rilansa, pochka ham yaxshi bo'lib ketadi degan edi. Ash pozvonochnikka ta'sir qilyapti bunga. Ikkovini agar Indiyaga borib, ikkovini operatsiya qiladigan bo'lsak, pochka o'zi siyadigan bo'ladi, pozvonochnik yaxshi bo'lsa. Pochkani atkaz qilib nima qiladigan bo'lsa, uni ham lechenie qildiramiz deyishdi. Shunga Indiyaga albatta tez kunlarda Indiyaga boradigan bo'lib qoldik. Bolam og'irlashib qoldi jiddiy. Bolamni hech kimga yordam so'ratmay, 1 yil 2 yil bo'lgan yo'q kasalligiga, 5-6 yil bo'lgan yo'q, 12 yil bo'ldi. 12 yildan beri bolam shu to'shakda sabr qilib yotdi. Endi ashu yotganidanmi yo o'zi pochkaga og'ir kelyaptimi siyishi ham qiyin bo'lib qoldi, siyishlar ham oz chiqib qoldi. Burun yaxshi siyardi, oz chiqyapti hozir. Har kuni ertalab baklashkasini to'kyasam, qarayman ozgina chiqsa siqilaman, ko'proq chiqsa Allohga shukr deb to'kib kelaman. Bolamga juda qiyin bo'lib qoldi. Bolam birovdan aya muhtoj bo'lmasdan qaratdi shuncha. Endi bu Indiyaga qilmasak bo'lmaydi, Indiyaga kuchli pul ketadi desa ham xalqqa murojaat qilgani chiqqani tortindim. Alloh hech bandani bola sovurmasin, hech kimga muhtoj qilmasin. Allohdan boshqaga hech kim muhtoj bo'lmasin. Hech kimni to'shakka yotkizib qo'ymasin. Bandam deganga Alloh jumlai mu'minlarga shifo bersin. Yotgan kim mu'minlarga shifo bersin, shular qatori bolamga shifo bersin ey Allohim. Farzand hech kim farzandim demasin. Ey pok parvardigorim, jumla mu'minlarga shifo ber. Alloh deb yotganlarga shular qatori bolamga shifo bergan Alloh. Dard bergan davosini shifosini o'zing bergan Allohim. O'tinib so'ranaman Allohim. Mu'min musulmonlar, ehson qilganlar kimki ehson qilsa Alloh yo'liga deb qilsin bolam. Shularni hammasini qaytargani, kambag'allarga, kasallarga yordam bergani. Kimki ehson qilsa Allohim oxiratiga uchun qilsin. Meni bolamga shifo bersin, jumla mu'minlarga shifo bersin shular qatori. Men shuni so'ranaman. Meni bolamga yordam berganlarga Allohim oxiratiga bersin. Alloh u dunyoligini bersin. Kimki meni bolamga yordam bersa, kim yaxshi niyat qilsa, niyati maqsadiga yetsin. Kimki ehson qilsa, Allohim ehsonlarini Allohim o'zi dargohida qabul qilsin. Allohim jumla mu'minlarga shifo bersin, shular qatori bolamga shifo bersin. Assalomu alaykum. Aziz musulmon aka-uka, opa-singillar. Men 2008 yildan beri yuraman. Hozir ozgina pochkam og'rib, kateter ham oldim, kateter foyda berardi. Hozir 24 soat kateter tursa ham foyda berolmay, pochkam qattiq og'irlashib qoldi. Shu yordam so'rashga majbur bo'lib qoldik. Bir yil oldin ham video qilgandik, o'zimizda lechenie qilib yuboramiz, o'zimiz pul topib harakat qilamiz degandik, imkon bo'lmay qoldi. 40 ming dollar deb
Anjonda Shukrullo Jalilov klinikasiga 1 yil oldin tushgandik. U pulni o'zimiz topib bir balo qilamiz dedik. Hamma harakat qildik, imkon bo'lmadi. Pochkam ham kundan kunga og'irlashib, hozir oldin endi pochkam og'riganda kateter saysam, kateter bilan yaxshi bo'lib qolardi pochkam. Ahvolim yaxshi bo'lib qolardi, hozir kateter ham yordam bermasdan ahvolim kundan kunga og'irlashib. Срочный операция кылмаса керек, срочный операция кылыш керек болуп калды. Чүнгө мажбур болдук, мынака видео мурожаат кылышка. Şu азгина жардам берсеңер Аллах үчүн. Мана хаммалар гувох болуп көрүп турсуңар, мана шундай халатты жашы жүдө кыйын. Аяк işlemese, почка işlemese, катетер жатадыган болса, бу халатты тасаввур кылып көрөдүн болсоңуз, хам өзү жүдө бир кыйын халат. Shu ukamizni mana hozir o'zi og'zidan eshitdilar qanday holatdaligini. Bu ukamizni pochkasini almashtirishlik uchun Hindistonda 30 ming 35 ming AQSh dollari miqdoricha mablag' ketadi. O'tgan yilgi qilingan videolardagi tushgan mablag'larni shu kungacha qilib lichinalar qilishdi. Mana Toshkentga borib keldik dedi. Undan keyin karantin bo'lib qoldi. Karantinda lichina olishning imkoni bo'lmadi. Mana endi siz azizlardan yana yordam so'rashlikka majbur bo'lyapmiz. Aka-uka, opa-singil birodarlarimiz shu ukamiz uchun oyog'iga turib, oyoqqa turib ketishlik uchun va pochkasini almashtirib kelishlik uchun yordam berasizlar degan umiddamiz. Alloh rozi bo'lsin shu onasidan ham, ona mehribonligidan hatto pochkasini berishlikka ham tayyor turibdi. Qandaydir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hozirda ekranga telefon raqamlar qoldiramiz va siber kartalar qoldiramiz. Bemalol qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilishinglar mumkin bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu ukamizga shifo kamol ato etsin. Shu qatorda butun dunyodagi barcha mu'min musulmon bemorlarga shifo kamol ato etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bemorni o'ziga hamma narsa aytadilar. Nimaga? Shu bemor shundan kerak bo'lsa qo'rqib, kerak bo'lsa o'ylanib, shu yo'lga o'zi intilish kerak shifo topish uchun. Shunda shu muammoni yecha oladi deb biz tushuntiryapmiz. Bemordan kasalni yashirish bu avvalgi nima deydi? Qadimgi shu diantologiya. Hozirgi paytda yo'q. Bemorni o'ziga ayt, meditsinaning imkoniyatlari cheksiz. Allah'a göre özü yüzlerinin harekat kısa, Kudayın.